بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحيل بن عمرو رضي الله عنه kofirlar sajda qilishdi. Va mana shu narsa noto'g'ri bir xabar suratida Quraysh Muhammadga itoat qildi, Quraysh islomga kirdi degan noto'g'ri tushunilgan xabar tarqadi va Habashistonga hijrat qilgan birinchi musulmonlardan ba'zilari Makkaga qaytib keldi. O'g'li Abdullohni qaytib kelganligini ko'rgan Suhayl Makkaga qadam qo'yishligi bilan olib kirib bolasini bog'lab qo'ydi va qattiq azoblardi, dindan qaytarishlikka bir harakat qildi. Azobni qattiqligidan, fitnani og'irligidan o'g'li Muhammad dinidan qaytganligini e'lon qildi. Lekin bu hiyla edi. Kunlar o'tdi, musulmonlar va mushriklar Badrda uchrashar ekan, Suhayl o'zini o'g'li Abdullohni yetalab olib chiqdi va Qurayshning boshqa sayyidlarini oldida, "Mana meni o'g'lim o'zimizga qaytdi, Muhammadga sizlar uchun bitta bir qilich bo'lib yonboshlariga qo'shildi" deb moqtan yo'lda olib chiqdi. Lekin ikki musulmon qo'shi, musulmon va mushriklar qo'shini, ikki qo'shin bir-biriga ro'baro bo'lganda, o'g'li Abdulloh musulmon tomonga o'tib ketdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bayroq ostida turdi. Va musulmonlarni foydasiga ishlatgan bir qilishga aylandi. Badr g'azovati tugadi. Asirlarning ichida Suhayl ibn Amr ham bor edi. Suhayl asir tushdi. Shunda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, ruxsat bering" dedi. Suhaylni oldida ikkita chinni sug'urib olaydi. Bundan keyin sizga qarshi, islomga qarshi so'z gapirmasin, she'r aytmasin dedi. Shunda Rasululloh, "Ey Umar, uni tinch qo'ying" dedi. Ehtimol kelajakda uni mana shu tishlari orqasidan sizni quvontiradigan bir so'zlar chiqar dedi. Umar ibn Xattob qattiq qo'l odam edi va dinni dushmanlarga qattiq edi, xuddi dinga kirmasdan turib musulmonlarga qattiq bo'lgan edi. Badr g'azovati tugadi, Uhud g'azovati o'tdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkaga umra qilish niyatida Makkaga qarab kelar ekan, Hudaybiya degan joyda musulmonlar to'xtab turdi va Quraysh elchi chiqardi. Mana tarixda mashhur bo'lgan Hudaybiya sulhini Quraysh tomonidan Suhayl ibn Amr vakil bo'lib yozadi. Demak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 1,500 yaqin musulmon bilan Ka'batullohga harom ostonalarga keldi. Mushriklar Makkaga uzoqni va musulmonlarni kirgizmasligini e'lon qilishdi va sulh tuzishlikka ittifoq qilindi. Mushriklar tomonidan Suhayl ibn Amr vakil bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yonida o'tirgan Aliga bismillahir rohmanir rohim deb yozdi. Ya'ni sulhni bandlariga kelishildi. Endi daftarga yozib qo'yadigan o'rniga kelganda bismillahir rohmanir rohim deb yozdi. Shunda Suhayl birinchi qator sulhga yozilayotgan qatorda birinchi qatorda qarshilik qilib to'xtadi dedi. Rahmanir Rahimni tanimaymiz dedi. Bismika Allohumma deb yozdi. Ya'ni bismika Allohumma degani Parvardigora seni noming bilan degan ma'noda. Ko'ringki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tinchlikka bo'lgan harisligini xo'p dedi. O'chir Rahmanir Rahim dedi. Bismika Allohumma deb yozdi. Bismika Allohumma deb yozdi. Rasululloh davom etkizdi. Uktub, "Ey Ali, yoz" dedi. Bu Muhammad Rasululloh bilan Qurayshning o'rtasida tuzilayotgan ahdnoma, sulhnoma deb yozdi. Shunda Suhayl qaytardi. "Agar biz seni Rasululloh ekanligingni tan olganimizda sen bilan urushmas edik, sen bilan bu sulhni yozmas edik. Balki o'zingning ismingni yoz, otangning ismini yoz" dedi. Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu Muhammad Rasululloh yozib qo'ygan edi. O'chir dedi Ali ibn Abi Talib, "Rasululloh o'chirmayman" dedi. Rasululloh o'qishni bilmasdi, ko'rsat hayoti dedi. Rasululloh degan joyni ko'rsatib o'sha joyni o'chirdi. Bu Muhammad ibn Abdulloh bilan Quraysh o'rtasida tuzilayotgan sulh ahnomasi deydi. Rasululloh ana shu tinchlik degan sulh, tinchlik degan ne'matni qo'lga kiritishlik uchun da'vatni Makkaga, Madinaga borib kelib bemalol qilishlik uchun tinchlik kerak edi. Mana shu tinchlik uchun Rasululloh Rahmanir Rahim deb o'sha turishga rozi bo'lyapti. Rasululloh degan ishiga rozi bo'lyapti. Tinchlik musulmonlarga foydasiga bo'ladi deydi. So'ngra kunlar o'tdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkani fath qilib kirar ekan, Rasulullohning jarchisi nido qilar edi. "Ey ahli Makka, kim Ka'batullohga kirib berkinsa omonda,
Kim Abu Sofyan'ın uyga kirib berkinsa omonda? Kim o'zini uyga kirib ishini berkinsa omonda? Kim Hakim ibn Xizomni uyga kirib berkinsa omonda? Shu sayyidlarning ichida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Suhaylimlarni sanamadi. Mana o'tgan suhbatimizda aytdik, to'rtta odam Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aql qushi joyida odamlar, shularga shirkda turishlik hargiz yarashmaydi degan edi. Shulardan bittasi Suhaylim nomidir. Suhaylim nomir uyga kirdi, eshigini berkitdi, nadomatdan barmoqlarini tishladi. Nimaga bo'riroq borib islomga kirmadiki, nimaga iymonga bo'riroq kirmadiki, Rasululloh Abu Sofyonni, Hakim ibn Xizomni aytgandek, Suhayl ibn Amrni uyiga kelgan odam ham omon deder edi, yana bir sharaf ustiga sharaf bo'lardi. Suhayl ibn Amrni o'zi haqida aytgan hikoyasiga quloq solamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makka'ga kirgandan keyin uyimga kirdim, eshikni ustimdan berkitdim va o'g'lim Abdullohni chaqirtirdim. Musulmon qo'shini bilan kirib kelgan o'g'li Abdulloh ibn Suhayl otasining oldiga keldi. Shunda Suhayl aytdi: "Ey o'g'lim", dedi, "borib Muhammaddan men uchun bir omonlik so'ragin. Chunki men o'ldirilishimga aniq ishonaman. Ishonaman agar Muhammad menga omonlik bermasa." Abdulloh ibn Suhayl Rasulullohdan borib otasi uchun omonlik so'radi va Rasululloh u zot u kishiga omonlik berdi. So'ngra aytdiki: "Kim sizlardan Suhaylga ro'baro kelsa, unga yomon muomala qilmasin." Hali iymon keltirmagan Suhayl ibn Amrga payg'ambarimiz yomon muomala qilmanglar. Umrimga qasamki, albatta Suhaylning aqli va sharafi bor va Suhayl ibn Amrga o'xshagan kishi islomdan johil bo'lishiga yarashadigan ish emas, lekin Alloh taoloning taqdiri dedi. Demak, Rasululloh yana qaytarib aytamiz. Ko'p marta qaytaryapmiz bu narsani. Musulmon bo'lmagan kishilarni qalbini ulfat qilishligi uchun musulmonlarga yaxshi muomala qilinglar unga deyapti. Kechagi suhbatimizda Sumomat ibn Usolni aytdik. Rasulullohni qori bo'lgan bir qancha sahobalarni o'ldirgan Sumomat ibn Usolga muomalani yaxshi qilinglar deyapti. Qalbini kasb qilinglar deyapti. O'zingizlarni nar qilinglar demayapti. Biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam siyratini o'qir ekanmiz, sahobalar siyratini o'rganar ekanmiz, buradan ibrat olishimiz kerak. Bizi ko'rib turib ibodatdan yoki taqvodan uzoq yurgan birodarlarimiz, musulmon aka-ukalarimiz bizi ko'rib islomga muhabbat otish kerak. Biz tufayli bezib qolish kerak emas. Suhayl ibn Amr islomga kirdi va butun vujudi iymon bilan, islom nuri bilan to'lib toshdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bi muhabbati qattiq bo'ldi. Hajjatul vadoda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'yishlik uchun olib kelgan tuyalarni Suhayl ibn Amr o'zi qo'li bilan tutib berib turar edi. Payg'ambarimiz olim muborak qo'llaridan tuyalarni so'yar edi. Va qurbonliklarni qilib bo'lgandan keyin Rasululloh sochini oldirgan paytda yerga tushgan Rasulullohning sochlarini oladida ko'ziga surtar edi. Abu Bakr Siddiq aytdi: "Hudaybiya kunida yozgan surxini bir esladim, bir dedi quvnab qo'ydim Alloh uni hidoyat qilganiga." Kecha payg'ambarimiz bilan Muhammad Rasulullohga ishonganimizda sen bilan sulh tuzmasidik. Rahman Rahimni tanimaymiz deb turib, yuqoridan turib payg'ambarimizga muomala qilayotgan bu kishi qalbi islomga shunday ulfat bo'ldiki, sochini olib ko'zga chiqayapti payg'ambarimizning sochlaridan. Suhayl ibn Amr Allohning dinini yo'lini to'sishlikka qancha kuch sarflagan bo'lsa, bundan bir necha barobar ziyoda narsa sarflashini azm qildi. So'ngra Mu'oz ibn Jabal mana roziyallohu anhu ning oldiga Allohning kitobi Qur'on o'qishlikka juda ko'p intilib kelar edi. Shunda Qurayshdan bo'lgan Dilor ibn al-Xattob aytdiki: "Abu Zayd, Hazraji bir yigitdan Qur'on o'qigani borasanmi? Ha, o'zimizni Qurayshda qorilari ham turibdi-yu." deb asabiyalik, urug'chilikka moyil so'zni aytganda, "Ey zirror, johiliyatdan qolgan so'zni gapirib nima qilasan?" Ya'ni bu o'zini urug'chiligi bilan, millatchiligi bilan faxrlanishlik bir johil sifatlardan emasmi? Qaniydi, ana shu bizdan burun islomga kirgan odamlar bilan bo'lsak, qaniydi juda ko'p sharafli bo'lgan, oliy bo'lgan ishlarga ular bilan birga yetsak edi. Suhayl ibn Amr roziyallohu anhu, Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu ning eshigining tagida Xoris ibn Hishom, Abu Sufyon ibn Harbga o'xshagan Qurayshning sayyidlari turar edi. Bu Hazrat Umar davrida. Xalifa Foruq davrida Abu Sufyon Xoris ibn Hishomni ishlatib turardi. Ular bilan birga Ammor ibn Yosir, Suhayl ibn Rumiy kecha qulchilikdan chiqqan ozod bo'lgan kishilar turar edi. Xalifani eshigida navbat kutib turganda Xalifa Umar Foruq Suhayl ibn Rumiy bilan Ammor ibn Yosir kelsin, qolganlar turib tursin dedi. Ya'ni nargis sayyidlardan burun buroda chaqirtirdi. Shunda ulardan ba'zilar aytdiki, biz turganda Suhayl bilan Ammorga o'xshaganlar kishilar keladimi? Axir biz
qavmi saidlardanmiz-ku dedi. Shunda bu yerda Suhayla bordida, sizlar Umardan yoki bu kirib ketgan kishidan g'azab qilmanglar, sizlar o'zingizlardan g'azab qilinglar. Bularni Umar o'ziga birinchi chaqirgan bo'lsa, bular shunga ahil bo'lgan, shunga loyiq odamlar edi. Sizlar qiynaganda, sizlar azob berganda sobit turib, Rasulullohni yonboshda turgan kishilar edi. Sizlar bularni yomon ko'rmanglar, o'zingizlarni yomon ko'ringlar deb javob berdi. Umar al-Faruq roziyallohu anhu Shom o'lkalariga qo'shin yuborar ekan, Suhayl ibn Amr o'zini, oilasini, ayollarini va hamma nevaralarini oldida Alloh yo'lida g'azo qilishga butun urug'-urug'i bilan chiqib ketdi. Chunki bu kishi Rasulullohga bururoq iymon keltirib, u zotni yonida turishlikdan kech qolganligidan afsus tushaman dedi. Shu narsani quvib, shu narsaga yetishlik ilinchi dedi. Aytardiki, Allohga qasamki, Alloh yo'lida yurgan holda shahid bo'laman yoki mana shunday bir holatda, g'arib holatda vafot etgunimcha Makkaga qaytmayman dedi. Suhayl ibn Amr o'zini qasamini oxladi. Shom yo'llarida yurar ekan, Shom yo'llariga ana shu tovun vabo kasali tarqadi. Shunda shu vabo tufayli o'zi, ayollari, farzandlari, bolachaqa nevaralari hammasi bir kunda vafot etishadi. Alloh taoloning ro'zi yo'lida chiqqan kishilar, bular Allohga bergan va'dasi sodiq turgan kishilar edi. Nafaqat o'zi, balki butun oilasi bilan Alloh subhanahu va taoloning taqdiri ekan. Alloh yo'lida yurgan paytda bular shahid qolib maqomiga erishgan bo'lsa, ajabma. Chunki qaysi bir kishi o'zini uyidan Alloh taoloning roziligini ko'zlab hijrat qilar ekan, yo'lda vafot etar ekan, bu kishining ajri Alloh taoloning zimmasida qoladi deydi. Bu kishilar Allohning kalimasini oliy qilishi uchun butun oilasidan yo'lga chiqdi. Demak, kim Allohni rozi qilishlik hijrat yo'liga chiqdi. Alloh taolo ularni mana shu yo'lda jonini olishni ixtiyor qildi. Demak, bular qo'rqib pisib o'tirganida, bolachaqa tajovatda o'tirganda ham bari o'lar ekan shu bir kunda. Lekin shu o'limini Alloh yo'lida topishdi. Qo'rqoqlik umrni uzaytirmaydi. Jasorat umrni qisqartirmaydi. Taqvo qilsangiz, ozroq umr kechirib, qo'rqoq bo'lsangiz yoki fosil bo'lsangiz uzoq umr ko'rmaysiz. Alloh taolo taqdir qilgan narsa bor. Qul innal mantallabi tafirruna minhu fa innahu malaqikum. Ayting ey Muhammad alayhisalom, sizlar qo'rqib qochayotgan o'lim u sizlarni kutib oladi, sizlar chiqib borasizlar. Summa turadduna ila alimil g'aybi va shahada fa yunabbiyukum bima kuntum ta'malun. So'ngra g'ayb va shahodatni biladigan Alloh taologa ro'baro qilmasizlar, hayotda qilib o'tgan ishlarda Alloh taolo hisob kitobini beradi. Alloh subhanahu va taolo Suhayl ibn Amrdan rozi bo'lsin. Va siz bilan bizga ularning hayotidan ibrat olish hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.